that, just about me a few more pages, but I'm just gonna give a little book catalog. Okay. 1959 yilga bir yarim mayl haydalgan ekan, qarang. Qo'yilmi? 1959 yil. New Mexico'da klassik muzey. Aha, az çok getirdi. 50-ci yilga. Elli yettinchi yil Carvet Anonymous. Elli yettinchi yil Ford. Elli yettinchi yil Elli beshinchi yil Ford. Elli sakkizinchi yil pickup Chevrolet pickup truck. Elli beshinchi yil. Salonlara. Oho. Şlo verilgen ekan de. New Mexico shtati bu mashinaning. Yeah.